Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Arko. Bugungi videoda qamoqxona quramiz. Boya qurayotgandim. To'q o'chib qoldi, shu sababli qurolmay qoldim. Endi izini qurmoqchiman. Meni opam Ariko bor edi. Shu bilan video tushirmoqchi edik, lekin uni ozgina ishlari bo'lib qoldi. Shuning uchun o'zim o'ynab tushirmoqchiman. Tushiryapman. Qamoqxonani o'xshatolmadim. Sizlar qanaqa qilishni kommentariyada yozib ketinglar. Hozir videoni to'xtatib turaman. Tayyor bo'lgandan keyin qo'shib yuboraman izini. Mana qamoqxona ham tayyor bo'ldi. Endi mana uni ichiga maxluqni qamab qo'yamiz. Obuna va like bosishni unutmang. Nega desangiz, obunachilarim kam mani. Kelinglar, birinchi bo'lib zombini qamaymiz. Qochdik. Kim mana shunaqa Minecraft o'ynab ko'rgan? O'ynab ko'rganlar kommentariyaga yozib ketinglar. Keyingi yangi videolarda opam Ariko bilan birga tushiramiz. Bugun uni qo'sha olmadim. Ishlari bor edi-da. Xayr, video yoqqan bo'lsa like bosib ketinglar. Xayr.